Kitob o'g'risi. O'lim tilida aytilgan hayot hikoyasi. Siz hech o'limga achinganmisiz? G'alati eshitilyaptimi? Men Markus Zukning Kitob o'g'risi asarini 4 oy davomida o'qidim va birinchi marta o'limning ham charchashiga, uning ham yuragi borligiga amin bo'ldim. Bu kitob javonimda eng og'ir lekin eng go'zal asarlardan biri. Bugun sizga nima uchun bu g'ishtdek kitobni o'qib chiqishingiz shartligini aytib beraman. Voqealar 2-jahon urushi davridagi fashizm Germaniyasida bo'lib o'tadi. Hikoyani esa o'lim so'zlab beradi. Tasavvur qiling, u shunchaki jon oluvchi emas, u urushning dahshatlaridan charchagan, odamlarning rang-barang taqdirlariga qiziqqan bir kuzatuvchi. Biz bu hikoyani Lizel Meminger ismli kichkina qizaloqning nigohi bilan ko'ramiz. Lizel o'zi uchun eng qiyin damda birinchi kitobini o'g'irlaydi. U hali o'qishni bilmasdi, lekin so'zlarning sehrini his qilardi. Ko'pchilik mendan so'radi: "Nega bitta kitobni 4 oy o'qiding?" Javobim oddiy: Suzukning tili shunchalik boyki, uni yutib yuborishning iloji yo'q. Muallif osmonning ranglarini shunday ta'riflaydiki, ko'zingizni yumib ularni ko'rishingiz mumkin. Bu asar so'zlarning kuchi haqida. Lizel o'g'irlagan kitoblari bilan yerto'lada yahudiy yigitni davolaydi. Do'sti Rudini o'lim haqidagi xayollardan chalg'itadi. Men har bir bobda to'xtab o'zimga savol berdim. Insoniyat shunchalik yovuz bo'lishi bilan birga qanday qilib shunchalik go'zal bo'la oladi? Kitobni tugatganimda men tushungan narsa shu bo'ldi. Urush bu shunchaki siyosat emas. Bu yo'qotilgan bolalik, ayanchli ayriliqlar. Lizelning qora bo'yoq bilan bo'yalgan kitob sahifalari ustida yangi hikoya yozishi bu umidning ramzi. Agar sizga inson irodasi, kitobga bo'lgan cheksiz muhabbat va eng qorong'u paytda ham quyoshni ko'ra olish haqida asar kerak bo'lsa, albatta Kitob o'g'risini o'qing. Xo'sh, sizningcha Lizel kitob o'g'irlashi jinoyatmi yoki qiyin davrda omon qolishning yagona yo'li? Izohlarda fikringizni kutib qolaman. Kitoblar haqidagi yangi va samimiy videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishni unutmang.